Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala eşrafil enbiya vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bolsun. Sizler bilen haftalik tafsirden bulup geliyotken dersimizde Naml surasını tafsirini kılıp ötken bulduk hem de 28-ci bo'lgan sura Qur'ondagi Qasos surasiga kelib to'xtagandik. Inshaalloh bugundan demak Qasos surasini tafsiridan qilib boshlaymiz. Alloh taolo qodir qilganicha. Bu Qasos surasi 88 oyatdan iborat bo'lib, Makkada nozil bo'lgan hamda bu bir qancha qissalarni bu sura o'z ichiga olgan. Bu sura ham undan oldingi suralar kabi ma'nodan uzilgan harflar bilan boshlangandir. Ya'ni asosan ma'nodan uzilgan harflarni aytib o'tgandik. Alloh taolo insonlarga xitob qilib, Qur'oni Karimda ayni mana shunday bo'lgan harflardan Alloh taolo aytganligini, agar ularda imkoniyat bo'lsa, qodir bo'ladigan bo'lsa, mana shu harflarni, alifbo harflarini ishlatib, Qur'on kabi biron bir kitobni keltirsinlar. Hech bo'lmasa Qur'ondagi biron bir surani keltirsinlar deb Alloh taolo insonlarni maydonga chaqirgan. Lekin insonlar esa mana Makka mushriklari xossatan bular ojiz bo'lishdi. Qolgan insonlar ham ojiz bo'lishadi bu narsadan. Qasos surasi aytib o'tganimizdek Makka-i Mukarramada nozil bo'lganligi uchun bu surani asosiy mavzusi Alloh taoloni yagonalashtik, tavhid mavzusi. Shu bilan birgalikda oxiratga iymon keltirish hamda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda musulmonlarni mushriklar tomonidan uchrayotgan qiyinchiliklar, azor aziyatlar, zug'umlar, bosimlarga qarshi ularni ma'naviy tomondan qo'llab turadigan narsalarni berishdik. Bu esa Alloh taolo bu surada ham Musa alayhisalomning qissasini asosan katta bir qismini keltirib o'tadi. Bu esa Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hamda u kishi bilan birga bo'lgan sahobalarga o'shanday qiyinchilik bo'lib turgan paytlarda ularga tasalli bo'lgan. Shundan Alloh taolo aytib o'tadiki, qissalarni keltirishlik maqsadida kadalika linusabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila dedi. Ya'ni Alloh taolo qissalarni keltirishdagi bo'lgan asosiy maqsad shunchaki bir qissa keltirib o'tishlik emas, yoki tarixda shunaqa narsalar bo'lib o'tgan deb aytib qo'yishlikni o'zigina emas, balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qalblarini sobit qadam qilish. Inson o'shanday bosimlar har tomondan bo'lib turgan paytda, zug'umlar, zulmlar bo'lib turgan paytda inson zaiflashib qoladi. Unda iymoniy quvvat kerak insonga. Ba'zan bu iymoniy quvvatni inson oyatlarni o'zini o'qib tadabbur qilishlik orqali oladi. Ba'zan oxiratda bo'ladigan do'zax azoblari yoki bo'lmasa jannat ne'matlari haqida o'qib turib o'shandan o'ziga tasalli oladi-da, shundan o'zida matonatni, sabr toqatni topadi. Ba'zan esa inson boshqalarning qissalarini o'qib turib, ayni o'sha mavzuda kelgan yoki ana o'shanday holatga tushgan hamda sabr qilgan, oxir oqibat natijada ular g'alaba qilgan, yutuq ularniki bo'lgan qissalarni o'qiydigan bo'lsa, albatta buni ortida inson ko'yni tog'dek ko'tariladi. Uni sabrga sabr, matonatiga matonat qo'shiladi. Jur'at paydo bo'ladi. O'shanday bo'lib turgan o'rinda o'zi yolg'iz bo'lmaganligi, balki bunday bo'lgan holatlar boshqalarni ham boshiga tushgani yo'q, lekin ular sabr qilganlari sababli Alloh taoloni katta bir mukofotlariga sazovor bo'lganligi. Mana shu narsalar haqida inson agar o'qiydigan bo'lsa, unda o'z-o'zidan o'shanday bo'lgan qiyinchilik holatlariga bardosh bera oladi. Mana shunday shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning davrida bo'lib ham Makkada turgan paytlarida ularda musulmonlar ozchilik bo'lgan, ularda o'zgarishi qiyinchilik bo'lgan, Makka mushriklar tomonidan juda ham qattiq zug'umlar, bosimlar bo'lgan. Mana shunday bo'lib turgan paytda ular haqiqatan ma'naviy bo'lgan quvvatga juda muhtoj bo'lgandi. Shundan Alloh taolo qissalarni turli bo'lgan suratlarda musulmonlarga, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga hamda sahobalarga qissa qilib berib turdi. Bu qissalar keyin ahli kitoblarning qissalari kitoblarida ham kelgan. Tavrot, Injilda ham kelgan, Zaburda ham kelgan, lekin ular u qissalarni o'zgartirib yuborishgan. Ularni mohiyatlaridan tashqari qilib tashlashgan.
Şundan Allah Teala öne kıssu ala bani İsrail ekser allazihum fihi ihtelifun deyip Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de meyti ötedi. Biz bana İsrail'e ular ıhtılaf kıyken köp kıssalarını sahih bu genini sağlam. Doğru bu genini bana bu Kur'an-ı Kerim'de biz kıssa kılıp beri yapmaz deyip ayeti ötken biz Şuara suresini tefsir kılgenimizde bu hakkıda ayeti bittik. Namel suresinde hem ayeti bittik. Ötken seferki sohbetimizde hem demek Allah Teala bu kıssalarını ayetliği de ahli kitablarını, kitablarda gelgen Allah Teala hakkıdaki nalayık bugün sıfatlarını ayetlişliği, peygamberlerini nalayık bugün, onlarca okşamagen, hükümler üstünden gülgen, masarakigen halette her fıl sıfatlarını ayetlişliği, hürmetini cöyü koyulmasliği, demek insanlarda peygamberlerge nisbeten ancağına itibarını saytırıp koyadı. Bana İsrail hut düşünündek bugün. Bana Bani İsrail'de özü aslı Kur'an-ı Kerim'deki yani kıssalarını hem okuyduğum bulsak. Musa Aleyhisselam bulsun, başka peygamberler bulsun. Kayı derecede bunlar kıyınaşken. İtaat kılışmaken, etkilerin tezkerini kılışken. Lu'inellezine keferu min Bani İsrail'e ala lisani Davud ve İsa bin Meryem. Zalike bima asav ve kanu ya'tedun de Allah Teala aytadı. Aynı İsa Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam tilde bularge lanet aytilgen. Sebebi peygamberlerine hürmet kılmaken. Ulan peygamberlerine hürmet kılmasligi kitoblaridagi yozilgan ular haqidagi yaxshi bo'lmagan maqollar ham yoki yaxshi bo'lmagan hikoyalar ham sabab bo'lgan. Qur'oni Karim esa undagi emas. Har bir payg'ambarning qissasini inson o'qir ekan, undan o'ziga olam-olam turli foydalarni oladi. Haqiqatan solih bo'lgan kimsalar, ya'ni payg'ambarlar Allohning yo'lida shunday qiyinchiliklarni boshdan kechirganligi, demak, bu narsa u qissalarni o'qigan musulmon odamga anchagina tasalli bo'ladi hamda shuningdek iymoniy ma'naviy quvvat ham bo'ladi. O'shandan Alloh taolo qissalarni ko'plab keltirgan. Bu Qur'on Karim ertak kitob emas, qissalar keltiriladigan kitob emas, lekin har bir qissani keltirishligida Alloh taolo muayyan bir narsalarni iroda qilgan. Shunchaki bizga hikoya qilib berilgan emas. Mana bu qissalarni tafsir qilganimizda ham o'ziga yarasha undan olinadigan foydalarni aytib o'tdik. Bugungi qissamizda ham Alloh taolo qodir qilganicha aytib o'tishlikka harakat qilamiz. Demak aytib o'tganimizdek, bu Qasos surasi ma'nodan uzilgan harflar to sin mim deb turib boshlanadi. To harfi sin mim harflarini keltirishlik bilan boshlanadi. Aytib o'tdik bunday keltirishligining sababini. Ana undan keyin 2-oyatda Alloh taolo tilka ayatul kitobil mubin biz sizga tilovat qilib beradigan quyidagi bo'lgan oyatlar sizlar hayotda, dunyoda, oxiratingizda ham muhtoj bo'ladigan barcha narsalarni sizlarga bayon qilib beruvchi kitob Qur'onning oyatlaridir dedi. Demak, quyida kelayotgan oyatlar Qur'oni Karimni Alloh taoloning so'zidir. Qur'oni Karim oyatlaridir. Buni Alloh taolo mubin deb sifatladi. Mubin o'zi kelgan oyatlari ochiq-oydin suratda bayon qilinishi bilan birgalikda odamlarga ham muhtoj bo'lgan narsasini hech qanday bir chigalliksiz ochiq-oydin bo'lgan suratda bayon qilib beradi. Qur'oni Karim mana shunday bo'lgan sifatga egadir. Ana undan keyin Alloh taolo aytadiki, "Natlu alayka min naba'i Musa va Fir'auna bil haqqi liqaumi yu'minun." Biz sizga Musa alayhisalomni, shuningdek Fir'aunni xabarlaridan tilovat qilib beramiz. Ya'ni aytib o'tdik. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning xabarini keltirib o'tish ne qadar darajada zarur. Bu hozirgi yashab turgan muhitimiz ham o'zi aslida holatimiz ham bu o'sha Musa alayhissalomni Fir'avn bilan bo'lgan holatlariga o'xshab ketadi. Ya'ni o'sha davrlarga o'xshab ketadi. Hayot demak, tarix takrorlanadi, takrorlanadi. Bir holat boshqa paytlarda ham o'shinga o'xshagan holatlar bilan yuzaga kelishi mumkin. Shundan Alloh taolo aytib o'tdiki, Musa va Fir'avnni xabarlaridan biz sizga haq bilan qissa qilib beramiz, tilovat qilib beramiz dedi. Bundan kimlar foydalanadi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytib berilgan bu qissadan asosan kimlar foydalanadi? Kimlar uchun foydali? Buni Alloh taolo aytdiki, li qaumi yu'minun dedi. Iymon keltirgan odamlarga biz tilovat qilib beramiz dedi. Ana o'sha iymon keltirgan kimsalar bu qissalardan o'zgarishi xulosalar oladi, o'zgarishi ibratlar oladi, o'zgarishi ma'naviy ozuqalar oladi. Shuning uchun Alloh taolo iymon keltirgan qavm dedi. Negaki Alloh taoloni biz iymon keltiramiz. Alloh taolo qaysi bir so'zni so'zlagan bo'lsa, behudaga so'zlamagan. Albatta uni ostida biz bilmagan juda ham katta hikmatlar bor.
Lekin Alloh taolo bizlarga buni tilovat qilib berishlik orqali shundan tadabbur qilishligimizga buyurdi. O'zimizga ilmimizga yarasha undan xulosalarni chiqarib hayotimizda tatbiq qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Ana inda fir'aunna kim ekanligini Alloh taolo bizga bayon qilib beradi. Yuqorida aytdiki, Fir'aun va Musa alayhissalom haqida sizlarga xabarlardan aytib beramiz dedi-da, endi Fir'aun kim? Fir'aun bu ala fil ard, yerda mutakabbirlik qildi, zo'ravonlik qildi dedi. Demak, bu zo'ravonlikka asoslangan, hukmi zo'ravonlikka asoslangan podshohlarni timsoli bo'ldi. Va ja'ala ahliha shi'a. O'sha yerda tajovuzkorlik qildigandan murod Misr deydi. Chunki Fir'aun Misrda bo'lgan hamda u joydagi bo'lgan kimsalarni toifa-toifa qilib bo'lib tashladi. O'sha toifalardan birisi Banu Isroil toifasi edi. Banu Isroil Musa alayhissalom va ularni ota-bobolari, to Yusuf alayhissalom, Yaqub alayhissalomga borib tarqaladigan bir millat. Ya'ni Yaqub alayhissalomning zurriyatlari shuning uchun Banu Isroil deb aytiladi. Isroil Yaqub alayhissalomning yana bir nomlari bo'lgan. Buni Yusuf alayhissalom nomidagi surani tasvir qilganimizda aytib o'tgandik, qanday qilib ular Falastindan Baytul Maqdisdan bu Misr diyoriga kelib qolganligi to'g'risida u paytlarda aytib bergandik. O'shandan beri ular shu Misr diyorida yashab kelishdi. Shunda Fir'aun ularga zo'ravonlik qilib, ularni qul qilib ishlatdi. Asosiy xalqni qul qilib ishlatdi. Shundan ularni bo'lim-bo'lim qildiki, bu aytib o'tadi, yastad'ifu ta'ifatan minhum, ulardan bir toifasini juda ham xo'rlat, juda ham zaif deb e'tibor qildi. Ya'ni ustidan kuldi, masxara qildi, qul qilib ishlatdi. Yudabbihu abna'ahum, farzandlarini so'yadi dedi. Va yastahi nisa'ahum, qizlarini esa tirik qoldiradi. Fir'aun nega bunday qildi? Nega bunday qilishga buyurdi? Aslida Fir'aun Musa alayhissalom dunyoga kelishligidan oldin tush ko'radi. Shuda uni hukmi, hukmronligi Banu Isroildan bir bolani qo'lida zavol topishligi to'g'risida tush ko'radi. Munajjimlardan, bashoratchilardan so'ragan paytida shunday deb aytishadi. Fir'aunni hukmi Banu Isroilda tug'iladigan bir bola sababli zavol topadi deb shunday deb ta'bir qilib aytib berishadi. Ana o'shandan keyin Fir'aun Banu Isroilda tug'iladigan o'g'il bolalarni o'ldirishga buyuradi. Bolalar yangi chaqaloq tug'ilgan paytida o'g'il bola tug'iladigan bo'lsa uni o'ldirishardi. So'yishardi, o'ldirishardi, chaqaloqni o'ldirishardi. Shu darajada ular zulmga berilgan edi. Ularni dastidan chaqaloq ham qolmagan. O'zimizni o'ylab ko'radigan bo'lsak, agar shu chaqaloq bilan uni mulki zavol topishi bo'ladigan bo'lsa, bundan qanday qutulishi mumkin? Vaholanki u kelajak narsasi. Baribir uni topib o'ldirolmaydi. Sababi o'sha tug'iladigan bola sababli uni mulki zavol topar ekan. Endi boshqa bolalarni o'ldirishlikdan hech qanaqangi manfaat yo'q. Fir'aun bu o'rinda kaltafahmlik qildi. Uzoqni o'ylamadi. O'sha berilgan xabar uni g'ulg'ulaga sop qo'ygandi. Shundan darro birinchi bo'lgan uni og'ziga kelgan narsa o'sha Banu Isroilda tug'iladigan bolalarni bo'lmasa o'ldirish kerak ekan. To'yinki u katta bo'lib Fir'aunni mulkini yo'q qilmasin. Ana o'shandan Fir'aun askarlari bilan tug'iladigan yangi go'dak bolalarni o'ldirishardi. Undan keyin shikoyatlar bo'ldi. Shikoyatlar bo'lganligi tug'iladigan o'g'il bolalarni o'ldiraversa, unda kim xizmatkor bo'lib qoladi? Shu narsalar shikoyatlar aytilgandan keyin ular bir yil o'ldirilsa-da bolalar bir yil qo'yib berilsa degan oxirgi qarori keladi. Shunda Musa alayhissalomning akasi Harun alayhissalom tug'ilgan yilida bolalarni tek qo'yishgan. Lekin undan keyingi Musa alayhissalom tug'iladigan yilda esa bolalarni o'ldiradigan yil bo'ladi. Innahu kana minal mufsidin, bu Fir'aun buzg'unchilardan bo'lgan edi. Ha, haqiqatan buzg'unchilardan bo'lgan edi. Lekin u o'zini islohotchi deb atar edi. Musa alayhissalomni esa buzg'unchi deb aytardi. Ana shunday har zamonda buzg'unchilar nomlarini o'zgartiradi, atamalarini o'zgartiradi, sifatlarini o'zgartiradi odamlarning oldida.
Go'yanki shunaqa buzg'unchi bo'lgan odamlar islohotchi-yu, islohotchi xalq uchun yaxshilikni umid qiladigan, yaxshilikka harakat qiladigan, shunga intiladigan kimsalarni esa buzg'unchilar deb nomlashlik bu oldingi tarixdan bor ekan. Alloh taolo buni bizlarga bayon qilib o'tyapti. Shunday aytadiki Alloh taolo va nuridu annamun alallazina sud'ifu fil ard va naj'aluhum a'immata va naj'aluhum al-varisin. Biz o'sha zaif bo'lgan, xorlangan Banu Isroilga, ya'ni yerda Misr yerda xorlangan Banu Isroilga marhamat qilmoqchi bo'lyapmiz dedi. Alloh taolo ularga marhamat qilmoqchi. Shunday qiynalib qul bo'lib yashayotgan bu qavmga, bu xalqqa Alloh taolo biz marhamat qilmoqchimiz dedi. Va naj'aluhum a'imma. Ularni kelajakda imomlar, kelajakda merosxo'rlar qilmoqchimiz dedi. Kerak bo'lsa Misr yeriga merosxo'r bo'ladiganlarni o'shalarni orasidan qilmoqchimiz dedi. Shundan Musa alayhissalom dunyoga keladi. Uzoq muddatdan keyin, hattoki Musa alayhissalom yosh kattaradi, payg'ambar bo'ladi, ana undan keyin Fir'avnni da'vat qiladi. Qancha ishlar bo'lib o'tgandan keyin Alloh taolo keyin Fir'avnni mulkini halok qiladi. Ungacha Musa alayhissalom tug'ilgan paytdagi Fir'avn boshqa Fir'avnga o'zgarib ketadi. Fir'avn degan imperator degan ma'nosida, ya'ni o'sha paytdagi Misrda turgan podshohlarni Fir'avn deb nomlangan bo'lgan. Demak, Alloh taolo qullikda yashab kelayotgan, qiyinchilikda turgan bu qavmni yana ko'tarishni xohladi. Ularga marhamat qilishni xohladi. Ularning orasidan imomlarni, merosxo'rlarni chiqarishlikni istadi. Merosxo'rlar o'sha Misrda mulkiga bo'lgan merosxo'rlar. Ayni mana shu zur odamlarning zurriyotidan Musa alayhissalom, Davud alayhissalom, Sulaymon alayhissalom ko'plab payg'ambarlar dunyoga keladi. Shuningdek Alloh taolo yana aytadiki, "Va numakkana lahum fil ardi va nuriya fir'auna va hamana va junudahuma minhum ma kanu yahzarun." Shuningdek biz ularga yerda hukmronlikni ham bermoqchimiz dedi. Alloh taolo yerda o'sha Banu Isroilga hukmronlikni yer qayer Misr yerida Fir'avnni halok qilib, uni mulkini o'sha Banu Isroilga in'om etmoqchi Alloh taolo. Shu bilan birgalikda Fir'avnga va uni moliya vaziri, o'sha paytdagi eng boy bo'lgan kimsa Xomon va ularning askarlari. Bularga ular ehtiyot bo'layotgan, qo'rqishayotgan narsani ko'rsatib qo'yishni xohlaymiz dedi. Ya'ni ular nimadan qo'rqishayotgandi? Ularning qo'rqishayotgan narsasi o'sha bola tug'ilib ularni mulki o'sha bolani qo'lida zavol topishligi. Mana shundan qo'rqishayotgandi. Alloh taolo o'sha qo'rqishayotgan narsasini biz ularga ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lyapmiz dedi. Demak, Alloh taolo undi farzandni dunyoga keltiradi. O'sha Banu Isroilda tug'ilgan farzand kelajakda Fir'avnning mulkini batamom yo'q qiladi. Uni qissalarini keyin o'zining orida aytib ham o'tdik, yana kelganda yana aytib o'tishga harakat qilamiz. Demak, Alloh taolo oldindan biron narsani iroda qiladigan bo'lsa, o'shinga sabablarni muhayyo qilib qo'yadi. Fir'avnni Alloh taolo shunday halok qilib qo'ysa bo'laverardi. Buncha kutib yotmasdan. Lekin bu dunyo imtihon dunyosi. Odamlar sinaladi. Har xil narsa bilan sinaladi. Zolim birdaniga ketib qolmaydi, birdaniga halok bo'lib ketmaydi. Fojir bo'lgan, buzg'unchi bo'lgan odamlarga darrov boshiga baloy ofat kelib ularni halok qilmaydi. Chunki Alloh taolo bu dunyoni imtihon dunyosi qildi. Qilgan ishlariga azob beriladigan, jazo qo'llaniladigan diyor qilgani yo'q. Shuning uchun zolimlar xohlagancha yashab o'tadi. Xohlagancha odamlarga zulm qiladi, odamlarning haq huquqlarini poymol qiladi, lekin oxir oqibat Alloh taoloning huzurida qiyomat bor. Qiyomat kunida asosiy hisob-kitob bo'ladi. Ana undan keyin esa inson haqiqiy azobga giriftor bo'ladi. Ana undan keyingi oyatda Alloh taolo aytadiki: "Va awhayna ila ummi Musa an ardi'ih, fa idha khifti 'alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani." Inna radduhu ilayki wa ja'aluhu min al-mursalin. Demak, Alloh taolo bu yerda Musa alayhisalomni onalariga vahiy qildik deydi. Nima deb vahiy qildi? Bolangni emiza vergin deb. Musa alayhisalom tug'ildi. Tug'ilganda onasi o'zini qo'yarga joy topa olmay qoldi. Xatar juda ham qattiq. Agar bilib qolishadigan bo'lsa Musa alayhisalomni ham o'ldirishadi.
Şunda Allah Teala Musa Aleyhisselam'ın anası ki teselli verip, teskin verip onge vahiy kılıp etti ki balayını imize vergin dedi. Vahiy kandı buladı. Musa Aleyhisselam'da analar peygamber bulmayan ki vahiy esasen peygamberlerge keledi. Lekin Allah Teala kadir insanlarge feristeler arkalik, köyünge salış arkalik, ilhamlantırış arkalik insanlarge başka mahlukatlarge Allah Teala vahiy kıladı. Şunun için Nahl suresi deyim keledi. Allah Teala aynı eserlerge vahiy kıldı deyip keledi. Nemege kandı? Yani ilhamlantırışlık. Yolgu yollab koyuştuk. Bazen ise köy insanı köyünge sap koyuştuk bilen buladı. Bazen ise Allah Teala bir farişteni yubarıp o şey farişte o bilen mülakat kılıştaki sebeplik. Onge haber verişteki sebeplik buladı. Bu doğrusu köpüler kısalar ki yani. Eğer bilseleriniz ben o İsrail'de bugün üç taifa adam. Birisi kel, birisi kör, birisi pes buladı. En o şeylerde Allah Teala bir farişteni yubarıp onlarını imtihan kıladı. Farişteni yubarat. Farişte gelip onlar gayet. Bunga o'xshagan juda ham ko'p mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning davrida ham Jibril alayhissalom dihiyatul kalbi radhiyallohu anhu suratida ham kelardi. Ana o'shandek Alloh taolo vahiy qilaman deydigan bo'lsa yo'llari ko'p. Musa alayhissalomning onasiga ham xuddi shuningdek ehtimol farishta inson shaklida kelib bu kishiga o'sha Alloh taolo tomonidan yuborilganligini yo'q, mana shunday qilish kerakligini buyurgan ekanligini aytishligidan hech qanaqangi bir taajjublanishlik bo'lmaydi. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. Eğer indi siz Musa Aleyhisselam'ın üstüne cüdeyim korkup getirdiğin bu siz. Şimdi çünkü hanıma hanı onlar teşhir birleşti. Kays hanıdan da farzan tuğulgen, tuğul mahçı, tuğul edigen, öşenden haberdar, tuğul edigen peyti dese gelip bunu boğazlayıp, kısayıp öldürüşedi. Yani öşendik onlar zulümlerini sadır yetişken. Şimdi Allah Teala etti ki, eğer korkadigen bu siz onu dengizge taşlayın dedi. Nil deryası ki taşlayın dedi. Qo'yib yuboring Nil daryosiga dedi. Vala tahofi, lekin qo'rqmang. Vala tahzani, qayg'urmang ham dedi. Alloh taolo tasalli berdi. Alloh taolo o'zi saqlaguvchi ekanligini aytib o'tdi. Ana Alloh taolo mana shunday dunyoviy bo'lgan sabablarni qilishlik bilan saqlayapti. Sabablarni qilinglar deb aytishlik bilan saqlayapti. Alloh taolo o'zi saqlab qo'ysa bo'lardi. Xohlagan yo'li bilan saqlab qo'ysa bo'lardi, lekin bu dunyoda dunyo qonunlari yuradi. Alloh taolo dunyo qonunlariga rioya o'sha e'tibor qilgan holatda mana shunday bo'lgan oyatlarni aytib o'tyapti. Demak, insonlarning o'rtasida tabiiy bo'lgan suratdagi saqlanishdek. Musa alayhisalomning onalari bir sandiqchada hozirlaydi. Sandiqchaga esa Musa alayhisalomni yotqizib turib, o'sha Nil daryosiga oqizib yuboradi. Alloh taolo u kishiga tasalli berdi. Qo'rqmang dedi. Bolangiz o'zingizga qaytadi. Xafayam bo'lmang, bolangiz zoya bo'lmaydi. Allah Teala'nın teselli berişliğe. İnne raduhu ileyki ve ca'iluhu minel mursalin. Bu çakalakını biz sizge kaytaramız dedi. Allah Teala vaada verdi. Takitle vaada verdi. Elbette biz bu çakalakını sizge kaytarıp beramız dedi. Ve yana onu gelecekte peygamberlerden kılamız deyip durup haberini verip koydu. Ana indi ona biraz köyünü tasken taptı. Endi bir Dünya işleri. İnsan üşen diye bu kigen, haberde iştip, köyüne teselli topken takdiri deyem, lakin baladan bar bir havatır aladı. Ona kança kinçlik bilen balanı Allah Teala etken buyrukka göre Nil deryasıge akızı bir baradı. Uyak Allah Teala'ya tevekkül. Allah Teala onu özü saqlaydi, saqlashlikka va'da berdi. Nafaqat saqlashlikka, balki sog' omon qaytarishlikka ham va'da berdi. Bu haqiqatan hamma narsa Alloh taoloning mulki. Alloh taologa bo'ysunadi. Har narsa bo'ysunadi. Mana Ibrohim alayhisalomni o'tni ichiga tashlangan paytda o'tga Alloh taolo buyruq qildi, yondirishdan to'xtadi. Bu Alloh taoloning mulki. Demak, suv ham Alloh taoloning mulki. Bola demak suvga tashlandi, sandig'i bilan suvda ketyapti. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. أنا ويردي سا بناجح وش فرعون أيالة آسيا نمس. هل مسلمان بو مستن ترب؟ كنيزك لربلن دريا بويجة سيرجة شملجانة تخش كم بولت. بولر وش صندق دي بولانة صندق نكور بقالش هذا. أنا وش الت
olib kelishgandan keyin ochib qarasa bir bola bo'ladi. Demek Alloh taolo ajib bo'lgan suratda hamma narsani muhayyo qilib saqlab qo'yibdi. Endi u ayolni farzandsiz bo'lishligi, u ayolni muhabbatiga Musa alayhisalomni Musa alayhisalom u ayolni muhabbatiga tushib qolishligi, bular hammasi Alloh taolo tomonidan. Keyin Musa alayhisalomga Alloh taolo shunday bir shakl bergandiki, surat bergandiki, uni ko'rgan odam yoqtirib qolardi. Ba'zida bo'ladi-ku, yosh bola bo'lsa ham, chaqaloq bo'lsa ham juda ham ko'zga yaqin bo'ladi. Inson agar uni ko'radigan bo'lsa, juda bir kuchkisi, uni shu bir o'ynatgisi keladi. Ana o'shanday bo'lgan suratda edi Musa alayhisalom. Lekin Fir'aun oilasi uni oldi-yu, bu bola ularga keyinchalik düşman bo'ldi va ularga qayg'u alamlarni keltirdi. Oqibatda shunday bo'ldi. Ular o'zlariga olishdi, olgandan keyin xosatan o'sha Fir'aun askarlariga Musa alayhisalom ochiq-oydin düşman bo'ldi. O'zini düşmanini saqlab qolishdi. Shuningdek, hazanan o'zlariga qayg'u alam keltiradigan kimsani saqlab qolishdi. Alloh taoloning irodasi ekan bu. İnne Firavun ve Haman ve cunuduhuma kanu khatin. Ta'kidlab aytadiki Alloh taolo Firavun ham, Haman uni askarlari ham xato qiluvchi edi. Gunohkor edi ular. Zolim edi. Odamlarni ustidan zulm qilishardi. Haq huquqlarini keskin suratda poymol qilib ularni quldek ishlatishardi. Shuning uchun Musa alayhisalom ularga dushman bo'ldi. Ana undan keyin u balani ochgan paytida Osiyo onamiz aytib o'tganimizdek hali iymon keltirmagan. Lekin Musa alayhisalom yoqib qoldi. Farzand ham bo'lmaganligidan o'zi odatda ayol kishi chaqaloqni ko'radigan bo'lsa birdan yopishib qoladi. Bo'lib ham ko'zga yaqin bo'ladigan bo'lsa. Shunda aytdiki: "Va qolat imro'atu fir'aun qurratu ayni li va lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun." Fir'aunning ayoli Osiyo onamiz aytdiki, Fir'aunga qarata aytdi: Bu bola bizni ko'z, bizni ham, meni ham, sizni ham ko'z quvvatingiz bo'ladi. Shu biz bilan qolaversin. Uni o'ldirmanglar. Ayyan fa'ana, shoyat bu bola bizga foyda keltirsa deydi. Foydali bo'lsa. Yoki bo'lmasa buni bola qilib asrab olarmiz dedi. Ana o'shandek Musa alayhisalomga ayoli Osiyo onamiz shunday gaplarni aytdi. Demak, o'ldirmanglar buni. U bolani men o'zim asrab olaman dedi. Bu baladan foyda bo'ladi. Chunki ko'rinishi, yuzi, shakli shu narsani ifoda qilib turibdi. Yoki bo'lmasa uni bola qilib olarmiz. Bolaga juda ham muhtojmiz. Va hum la yashurun. Lekin ular Musa alayhisalom keyinchalik bularni, o'sha Fir'aun askarlarini halok qilishligini sezishmasdi. Dushman bo'lib qolishini Alloh taolo bilib turibdi. Ana shunday Alloh taolo shundan aytishadiki, Musa alayhisalom deb o'zini o'sha Fir'aunni o'zini qo'ynida katta bo'ladi. Hamda oxir oqibat u zulm barham topadi. Wa asbaha fa'adu ummi Musa farigha in kadat la tubdi bihi lawla arbatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Endi bolasini daryoga tashlagan onani bir tasavvur qilib ko'raylik. Har qancha uni ko'ynini xotirjam qilinsa ham baribir ona ona. Bolasi uchun achinadi. Nima bo'ldi ekan? Qayerga bordi ekan, qorni ochib qolmadimi ekan, xullas kalom o'shanday bo'lgan xayollar o'tar edi. Shundan u onani qalbi bo'm-bo'sh bo'lib qoldi bolasini jo'natganda. Ba'zan bo'ladi. Inson qiz chiqaradigan bo'lsa, qizi ketgandan keyin shunday ichi bo'm-bo'sh bo'lib qolishligi yoki bironta bir yaqinini qabrga qo'yadigan bo'lsa, bunda ham insonning ichi bo'm-bo'sh bo'lib qoladi. O'sha odamni sog'inib ana o'shandek ketkizdi-yu, lekin bu yerda uzoqlik firoqi bor. Ko'rmasligi, ajrab qolganligi bor. Mana shu narsa ham u ayolni tinchitmasdi. Shundan inkadat la tubdi bihi laula arbatna ala qalbiha. Alloh taolo aytadiki, agar biz u ayolni qalbini o'zimiz mustahkam qilib qo'ymaganimiz deydi, sal qoluvdi, o'zi oshkor qilib qo'yardi. Bu meni bolam edi deb turib aytib. Ya'ni shu darajada bolasiga ichki ekanligi, shu darajada bolasini sog'inayotganligi. Ha, bu yerda Alloh taolo bizga tasavvur qilib o'tdi. Demak, inson inson ekan.
bu insonga shuncha qanchalik xotirjamlik kelgan taqdirida ham inson baribir o'zida insoniyligiga borib turib xotirjam bo'lishligi sal qiyinroq bo'lar ekan. Bo'lib ham aytaylik, tasavvur qilish ona bolasi to'g'risida ana o'shandek qiyinchilikka duchor bo'lyapti. Alloh taolo ko'ynini taskin topdirdi o'sha vahiy qilib. Lekin shu bilan birgalikda baribir u ona ekanligi demak shunday oyatlardan yaqqol ko'rinib turadi. Litakuna minal mu'minin, ya'ni aniq iymon keltiruvchilardan bo'lishligi uchun Alloh taolo qaytarib berishiga, Alloh taoloning qudratiga to'liq iymon keltiruvchilardan bo'lishligi uchun biz ayolni qalbiga sobit qadamlikni berdik. O'shanday qilmaganimizda bu ayol o'zi aytib qo'ygan bo'lardi, oshkor qilib qo'ygan bo'lardi, sirni ochib qo'ygan bo'lardi dedi. Demak, Alloh taolo sir saqlanishini ham kafolatini oldi. O'sha ayolning qalbiga bu sobit qadamlikni berdi. Demak, bu yetgacha bugungi suhbatimiz bo'lar. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi Alloh taolo o'zi kechirsin. Qur'ondan bilmaganlarimizni bildirsin, bilganlarimizga esa amal qilishlikka o'zi muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka wa natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.